turgan playhead, ya'ni palton look'dan chap tarafini udel qilib tashlamoqchi bo'lsak, klaviaturada Q ni, ya'ni Q ni bosamiz. Nazad, yoki aksincha, misol uchun bu yerda turgan bo'lsa, o'ng tarafini kesib tashlamoqchi bo'lsa, mana o'ng tarafini bossak, mana kesib o'zi avtomatikki keyin kadr yoniga tortib oladi. Boygidagi Q'ni bosganda kesib, mamtdagi pusto joy qora bo'lib, pauza bo'lib qolaversin deydigan bo'lsak, Q'ni shift bosib turib bosamiz. Ya'ni shift plus Q qilib bosamiz mana. Shunaqa qilsa yana. Oxiridagi videoni kesmoqchi bo'lsak, shift W ni bossak, u endi videoni boygidagi kesib olib tashlamaydi, prosta unga mana. Xuddi oddiy biz C dagi kesib qo'ygandan keyin bitta shotini kesib qo'yadi. Biz audio bilan videoni addini ajratib olib, ya'ni unlink qo'ygan bo'lsa, uni ixtiyoriy yana boshqa audio bilan ham, misol uchun mana bu videomiz bo'lsa, bu audio bo'lsa, ikkalasini qayerdadir surmoqchi yoki boshqa joyga olmoqchi bo'lsa, hamda qilib har safar buni, keyin uni tegidagisini shiftni bosib turib belgilab surib o'tirgandan ko'ra, ikkalasini bitta link, ya'ni bitta element qilib, keyin surgan udobniyroq. Buni qanaqa qiladi? Buni belgilaymiz videomizda, keyin pastdagi audio nomini qilib belgilaymiz yoki shundoq mishkanimizni belgilab turib, mishkani o'ng tarafiga bosamiz va link qilib qo'ysak, mana ikkalasi yaxlit bitta xuddi bu videoni ovozidagi bo'lib qoldi. Yana bitta qo'shimcha bor, ikkalasini belgilab turib link qilmasdan ham ikkalasini ham belgilab bitta gruppa qilib qo'ysak ham bo'ladi mana. Faqat gruppada bitta narsa ehtiyot bo'lish kerak. Ba'zan qanaqadir tekst effekt yoki boshqa narsa effektlar qo'shilgan bo'lsa, uni gruppa qiladigan bo'lsak, Premiere'da qanaqadir ashibkalar paydo bo'lishi mumkin. Shuni ham e'tiborga olinglar. Ya'ni ko'p elementlarni guruh qiladigan bo'lsanglar. Montaj qilayotganimizda, mana joylashgan audio video yana timeline da, playhead, pause nok hamda kurs kerak bo'lib qoladi. Ba'zan buni aynan anaqa pause nok ustiga bosib kurs shart emas, shunchaki hamda yana nima bo'lsa, sifralar turibdi. Shu sifralarni ustiga olib kelib, anaqa yurgizsak ham playheadimiz, ya'ni pause nokimiz yuraveradi. Ba'zan shunaqa bo'ladi, katta 3 soatlik yoki 1 soatlik kattaroq video montaj qilayotgan bo'lsangiz, bu juda ham sekin yuradi. Anaqa o'tkazib ko'rmoqchi bo'lsangiz, buning uchun tezroq yurish uchun shiftni bosib turib buni bosib, mana juda ham tez yuradi mana. Shiftni bosib turib. Videolarga turli comment yozsak bo'ladi. Xuddi boyagi presetlarga comment yozgandek, bu qanaqa amalga oshiriladi? Buning uchun mana name nomi qatoriga olib kelib, mishkani o'ng tarafini bosamiz, mana metadata display. Hop, o'tdan birinchi o'rinni ochamiz. Mana Premiere Pro metadata. E'tibor beringlar, sizlarda ko'p narsamda galochka bo'lib yoqilib turgan bo'lsa, faqat label, comment va proxyga galochka qo'yib, okay bosinglar, chunki qolganlari bizga ortiqcha va ko'p ishlatilmaydi. Shuning uchun okay bosamiz. Mana ixtiyoriy videomiz ana tepada comment ochildi. Kommentga misol uchun tog' deb yozib qo'ysak, yoki mana videomizga ham tog' deb yozib qo'yadigan bo'lsa, yoki qanaqadir o'zingizlarga udobni ana kadrlarni nomini yozib qo'ysanglar, hamki poisk berganda ham aynan mana shu kommentlardan poisk bersak bo'ladi. Misol uchun mana tog' deb poisk bersak, mana o'sha boyagi ikkita bergan tog' kommentli videomizni topib berdi. Ba'zan shunday holat bo'ladi, shu ishlatayotgan mana shu proyektimizni, butun boshli proyekt, ya'ni har xil joylardan yig'ilgan audio videolarni bitta joyga yig'ib, ya'ni bitta papkaga audiosi videosi tashlagan effektlar umuman proyekti olib boshqa odamga yuborishimiz kerak bo'ladi, yoki ishxonada ishlab o'tiribmiz, ish vaqtimiz tugadi, yoki shoshilinch ishimiz chiqib ketdi, uyga borib uyda kompyuterda montaj qilmoqchi bo'lsak, proyektlar hamma ishlatgan narsamizni bitta joyga yig'ib hardga tashlab olib ketishimiz mumkin, yoki boshqa odamga montajga berishimiz mumkin. Buni hammasini bitta joyga yig'ish, ya'ni collect qanaqa qilinadi? Hop, ko'rib chiqamiz hozir shuni. Buning uchun fayl, mana proyekt menejer, galochka bizdan proyektimizni nomi, mana collect files and copy to new location, yoki mana transkod qilsak buni boshqa joy, boshqa formatga konvertatsiya ham qilib beradi. Bizga birinchisi kerak hozir, collect file and copy new location. Hop, undan tashqari mana bu yerda calculate bossak, bizani hozirgi proyektimiz joyini necha megabayt bo'lishini hisoblab beradi. Mana calculate bosib turibdik, mana bizani hozirgi videomiz joyi 87.43 megabayt bo'lar ekan. Mana endi browser bosib kutib turamiz va barcha narsani yig'ib o'sha joyga tashlab beradi. Boyagi videomizlar ichidagi ikkita video
mana breakdi, mana media keyishlari, mana save-lari, preview-lari. Professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoro 2U2 8ta modul. Effektlardan tortib, toki uni eksport qilishga qadar 131 bitta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25 ta video, 27 ta proyekt, 15 mingdan ortiq audio va video materiallar, o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik, montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.